Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, mana tomoshabinlarimiz keldi. Boyagi videomizni qolgan joyidan davom ettiramiz. Bugungi konsertimiz xudo xolasa yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Tayyorgarlik jarayonlari, mana instrumentlar sozlanyapti. Klavishchimiz kelgan. Aha. Mana Zuhriddin Mahsum, hammasi tayyorgarlik jarayonlari, hammasi mana taxlanyapti. Kerak bo'lsa elektrический barabanlargacha kelgan. Sehrli yangi yil bu yog'i. Mana xonandalar ham shay. Mana shunaqangi shovqin suron bilan xudo xolasa bayram tadbirimiz o'tadi. Tasviriy san'at bo'limining konsertga tayyorlagan narsalarini ko'rsatib o'tay. Doktor Zakirov bolalarni chizgan asarlari va yangi yil archamiz.